Insonni tiriltirish imkonsiz. Bu fantastika. Ammo zamonaviy tibbiyot insonning aniq nusxasini, klonini vujudga keltirishi mumkin. Klonlashtirish texnologiyasi 60 yil oldin kashf qilingan. Va tuxum hujayrani boshqa tuxumdonga qo'yilsa, bolakay o'z donorining aniq nusxasi bo'ladi. Bu farazni amaliyotda isbotlash faqat 20 yildan keyin amalga oshdi. Olimlar sichqonni klonlashtirishdi, ammo u shu zahotiyoq immun tizimi kasalligidan vafot etdi. Olimlar hozirgacha cho'chqa, qo'y, sigir, itlarni klonlashtirishdi, ammo bu tajribalarni omadli deb bo'lmaydi. Bu tajribalarda faqat 3%gina hayvonlar yashab qoldi va nasl berdi, ammo fizik normalar buzilgan holda. Dolly laqabli qo'yni olaylik. Uni barcha biladi. Qo'yni 1996-yili klonlashtirishgan. U omadli tajriba edi. 267-chi urinish bo'lsa ham. Ammo u o'z turiga qaraganda 2 barobar tez qaridi. Hayvonlar bilan tajribalarni muzlatishga to'g'ri keldi. Eng boshidanoq ko'plab davlatlarda bu turdagi tajribalarga qarshi katta namoyishlar, qarshiliklar bo'lib o'tdi. Boshqa soha olimlari ham bu tajribalarga qattiq qarshi chiqishdi. Din ham chetda qolmadi. U ham jamiyat fikrini qat'iy quvvatladi. Dollining omadli tajribasidan keyin ayrim ucharlar yaxshigina pul ishlashga ulgurdi. Bir misol, bu klonlashtirilgan mushukcha Sisi, u o'lgan uy hayvonlarini tiriltiruvchi kompaniyaning jonli reklamasi bo'lishi kerak edi. Ammo mushukcha onasiga rangi, tabiati bilan ham o'xshamasdi. Biznesmenlar omadsizlikka uchrab, bir qancha pul yo'qotishdi. Ko'plab davlatlarda insonni klonlashtirish taqiqlangan. Hatto shunday imkon paydo bo'lsa ham, hech nima chiqmaydi. 100dan ortiq maymunlarda o'tkazilgan tajribalar ham muvaffaqiyatsiz tugagan. Ha, insonning alohida organlarini klonlashtirishni uddalashdi va bu tibbiyotda katta yutuq. Voqeani shu joyida to'xtatilsa ham bo'ladigandek. Xatolardan saboq olishdi va tamom. Ammo biz insonlar bir balolarni qilmasak, o'zimiz bo'lmay qolamiz. Olomondan ajralib chiquvchilar doim topiladi. Kimgadir qonun va ma'naviy prinsiplar hech nima emas. 2002-yilda AQShda ilk omadli inson kloni haqida e'lon qilindi. Bu ishni Clonite kompaniyasi amalga oshirdi. Klon Yeva ismli qizcha edi va u o'z onasining quyib qo'ygan o'zi edi. Shundan so'ng klonlashtirish butun dunyo odamlari hayotini o'zgartirib yubordi. Kim uchundir bu mangu hayot timsoli, bepusht insonlar uchun farzand ko'rish imkoni, yaqinini yo'qotganlar uchun uni qaytarish umidi. Keyin ma'lum bo'ldiki, ko'plab olimlar tomonidan o'nlab fan va biznes tajribalari o'tkazilgan. Shundaylardan biri badavlat insonlarning o'lgan farzandlarini juda katta pulga klonlashtirishga urinishdir. Ammo uddaburonlik bu bilan tugamadi. Yanada katta pul ishlash umidida kimdir klonlarning o'zini klonlashtirishga o'tdi. Ya'ni kasal bo'lib qolgan klonning a'zolarini muzlatilgan klonidan olib o'rnatish uchun. G'irt fantastik film ssenariysining o'zginasi. Ammo bu aqlli odam o'z rejalarini amalga oshirishga ulgura olmadi va o'zini o'zi klonlashtirishga qaror qildi. Ko'proq ishlash va charchab qolmaslik uchun. Ammo u o'z ishini boshlab ulgurmayoq, uni fosh qilishdi va biznesini yopishdi. Klonlashtirish bilan bog'liq vaziyat yagona emas. Yevani katta qilgan kompaniya yana bir necha bolalarni yetishtirdi. Aynan ota-onalar olamdan o'tib ketgan farzandini tarbiyalashni istashardi. Kompaniya bolalar qabrini ochib, jasaddan DNK to'qimalarini olib, bu insonni yangitdan vujudga keltirishardi. Clonite kompaniyasi haqiqatda juda g'alati tashkilot. Uning egasi Rael sirli shaxs, sobiq avtopoygachi. U mamlakat bo'ylab turli uchrashuvlar o'tkazib, o'zini Iso Masihning ukasiman deb e'lon ham qilgan. Payg'ambarlikka da'vosi bor firibgar shaxs. Rael shu biznesi orqasidan 10 millionlab dollar ishlab oldi va Clonite'ni tashkil etdi. Uning kompaniyasi mo'jiza yaratishi, insonlarni tiriltirishi, yangi insonlarni yaratishi kerak edi. Bu reklama kampaniyasi orqali uning muxlislari, uning avliyoligiga ishonch yanada ortdi. Rossiyada ham Clonite'ning muxlislari, o'zini, yaqinlari va uy hayvonlarini klonlashtirishni istaganlar talaygina. Narx-navo quyidagicha: 200 ming dollarga insonni klonlashtirib berishadi.
50,000 dollarga siz o'z to'qimalaringizni qayta tug'ilish uchun qoldirishingiz mumkin. Ammo buyurtmachining o'zi yangi hayot yaratilish jarayonida ishtirok etishi mumkin emas. Laboratoriyada qanday ishlar qilinishi juda maxfiy. 9 oydan keyin buyurtmachi buyurtmasini qo'lga oladi va buning uchun klonaytni yaxshigina pul bilan rozi qiladi. Klonlashtirish omadli kechsa ham, klon Dolliga o'xshab juda tez qarib qolmasligiga kim kafolat beradi? Bir martalik salfetkani 2 marta ishlatishni istarmidingiz? Ha, uni yuvish, tikish, dazmollash mumkin, ammo u hech qachon avvalgidek bo'lmaydi. Yangi salfetkani olasiz. Ularning soni juda ko'p. Dunyoda yiliga 50 millionta abort amalga oshiriladi. Odamlar yaratgan bergan ne'matni o'z qo'li bilan o'ldirmoqda. Ammo qandaydir yo'llar bilan yaratganning qonunlariga qarshi borishni ham istab qolishadi. Ulug' zotning hukmiga qarshi borish aslo mumkin emas. Bundan hech bir yaxshilik chiqmaydi. Agar millionlab klonlar yetishtirilsa va ularni ehtiyot qismlarga bo'lib sotilsa, nima bo'ladi? Keksa erkaklar o'z ayolini yosh variantini buyurtma qilishadi. Eskisini yo'q qilishadi. Ular qari, endi keraksiz. Inson hayoti hozirgidek qadrga ega bo'lmay qoladi. Terrorchilar allaqachon o'lgan diktator va manyaklarni qayta tiriltirishni talab qilsa-chi? Ammo bir muammo bor. Agar o'lgan odamning DNKsidan klonlashtirilsa va misol uchun Einstein qayta dunyoga kelsa, bu oradan 20 yil o'tib, klon daho olim bo'lib yetishadi degani emas. O'sha hayot, tarbiya, Einsteinni yetishtirgan jamiyat allaqachon o'tmish. Bola boshqa oilada tarbiyalanadi, yangi mamlakatda, yangi odatlar, yangi iqlimda yashaydi. Bolaga masalan Minecraft o'ynash yoqmaydi deb aytib bo'lmaydi. Agar tirik insonni klonlashtirilsa ham, u o'z donorining aniq nusxasi bo'ladi. Ammo aynan o'sha odamdek bo'lmaydi. Soniya sayin ularning mutlaqo farqli tabiati, dunyoqarashi va shaxsiy qirralari ko'zga tashlanaveradi. Odamlar yo'qotgan yaqinlarini qaytarishni qanchalik istashmasin, bu hech qachon amalga oshmaydi. Insoniyat o'lish uchun tug'iladi, qayta tirilish uchun emas. Sayyoramiz klonlarsiz ham to'lib bormoqda. Bu albatta barchasi shaxsiy fikrimiz. Balki qayerdadir laboratoriyalarda odamlar klonini yaratishgandir. Siz ekranda ko'rayotgan, ovozini eshitayotgan insonlaringiz mashhurlar aslo original emas, balki nusxalar, klonlar bo'lishi ham mumkin.